Agodan Kaxa Kaladze sizlar bilan, demak, eshitamiz, Toshkent viloyati Keles tumanimizda shunday Qoplanbek posti yonida shunday чёткий joyimizda новостройка sotilyapti. Yerda ikki xona, uch xona kvartiramiz bor, полный subsidiya qilib olsanglar bo'ladi. Hozir ichkarilar обзор bilan tanishtiraman, ketib yuringlar. Demak, mana ikkinchi etajimizga chiqdik. Bu ikki xonamiz, bu полный под ключ bo'ladi, отопление bo'ladi. Koridorimizda, koridordan kirganimizda chap qo'limizda санузел imiz bor. Полный kafelda qilingan, hojatxonalar hammaligi yangi qo'yiladi. Bu yoqda oshxonamiz bor. Oshxonamizda hozir bu yerda ustalar hozir remont ketyapti. Bu yoqda mana bitta zalimiz, bu yoqda спальня miz ham bor. Bitta. Demak, joyimiz zo'r joyda joylashgan. Qaplanbek shunda post oldim bir qadam shuni yonida. Toshkent viloyatida. Bu yerda qaranglar, 41 kvadratdan 52 kvadratgacha, 52 kvadratgacha xonadonimiz bor. Subsidiya bilan ham olsanglar bo'ladi, через bank ham olsanglar bo'ladi. Ikkilamchi, birlamchi farqi yo'q, olsanglar bo'ladi. Ikki xonamiz, hozir uch xonamiz, ozgina bo'lsa ham uch xona обзор bilan tanishtiraman, ketdik, yuringlar. Bu uch xonali kvartiramiz, mana eshikdan kirgan joyimizda koridorimizda shundoq chap tomonda санузел imiz bor. Полный под ключ bo'ladi, отопление bo'ladi. Suv, sovuq suvdan muammo bo'lmaydi. Eshikdan kirishimizda mana bu yoqda oshxonamiz bor. Полный yangi gaz plita, раковина qo'yiladi. Bu yoqda bitta xonamiz bor. Спальный полный обой lar eng zo'ridan, sifatli, bitta hammasi sifat bilan ishlatyapti. Bu yerda yana bitta xonamiz bor. Manzara zo'r, havo zo'r, bitta mana zalimiz. Demak, kvadratga yetadigan bo'lsam, kvadratda uch xonamiz 51 kvadrat. Полный под ключ bo'ladi. Faqat bitta дом qolgan, qolganlari sotilib bo'lgan. Bitta qolgan bo'lsa, bir 10 ta 15 ta kvartiramiz qolgan, har под ключ bo'ladi. Парковка lar bor. Narxini aytadigan bo'lsam, narx 8 milliondan 9 milliongacha. Egasini kelsanglar, ofisimizda shu yerda. Egasini, administratorning nomerlarini ko'rsatib ketaman. Telefon qilib подробно so'rab olsanglar bo'ladi. Через kredit, ikkilamchi, birlamchi subsidiya hammasiga beradi. Egasi nomeriga telefon qilsanglar, подробно sizlarga tushuntirib beradi. Rahmat hammaga kattakon.